Mana bugün biz Novkent qishlog'idagi Ibrohimjon amakaning fermer uy xo'jaliklarida turibmiz. Ibrohimjon aka, avvalo bizga intervyu uchun ruxsat bergani uchun, rozilik bildirgani uchun avvalo rahmat. Qisqacha o'zingiz haqingizda tanishtirib o'tsangiz. Ha, shu Tojibek Ibrohim, sen Novkent fuqarolar yig'inida Farg'ona tumanida tug'ilganman. Bu yerda mana chek olib, bola chaqa bilan uylarni qilib, mana tirikchiligimiz shu bog'dorchilikdan, limonchilikdan bo'lib qoldi hozir. Rahmat, Ibrohimjon aka, sizni mana shu Novkentliklardan ko'pchilik fermerlardan eshityapmizki, o'ziga xos tajriba yaratgan, dehqonchilikda ko'p yillardan beri shug'ullanib kelayotgan fuqarolardan, fermerlardan ekansiz. Aytingchi, mana shu dehqonchilik sohasiga dastlabki qadamlaringiz qachon boshlangan? Qachondan beri siz dehqonchilik faoliyati bilan shug'ullanyapsiz? Dehqonchilik bilan oldin kolxoz paytida kolxozida, keyin fermer bo'lganda bog'dorchilikka ham o'tganda 1,5 gektar bog' olib, bog'dorchilik bilan shug'ullanishni boshladim. 4 yil bo'lib qoldi. Shundan beri bog' qilib o'qib, o'rganib, ana televizorda ko'rsatyapti meni bog'imda. Keyin har xil seminarlar bo'lyapti. Mana shu yerlarda borib o'rganib, mana hozirgacha o'rganib kelyapmiz. Ibrohimjon aka, mana shu sizni bog'dorchilik yo'nalishingizni qaysi yo'nalishda deb aytsak bo'ladi? Ko'proq qaysi sohasiga qiziqib, o'sha o'simliklarni o'stiryapsiz? Aytaylik, limonchilikmi yoki boshqa daraxtlarmi? Bizda endi uyda mana ko'rdingiz, limon bilan shug'ullanamiz. Uyda agarotda ozgina pomidorlarga joy qo'yib, poliz mahsulotiga qolganini hammasini limon qilib o'rab qo'yganmiz. Shu bilan shug'ullanamiz. Dalada hozir endi hali bozorga ketishiga qarab hozir nima bo'lib qoldiki o'zi hammasi. Shuning uchun o'rik bor edi, bitta bog' bo'lsin deb ketishiga qarab gilos bilan shug'ullanyapmiz hozir. Gilos bilan shug'ullanyapsiz. Mana hozirgina suhbatlarimizda ham intervyudan oldin gaplashdikki, sizda giloschilik bo'yicha ham yaxshi bir tajriba paydo bo'libdi. Aytingchi, giloschilikka qiziqish qachondan boshlandi? Aynan hozir siz daromadli deb bizga aytayotgan gilosning navining nomi nima? U qanday hosildorlikda sizga bugun mevalar bermoqda? Buning o'ziga xos, mana shu gilos turining o'ziga xos tomonlari haqida qisqacha aytib bersangiz. Gilosni o'ziga xos, bu yangi navda o'zimizni o'zbek gilosi, Qashqari gilos deymiz, valovoy deyiladi. Ana shu gilosni ekib yurganimizda mevasini ozroq qilar edi. Mana shunaqa nav bor ekan, shundan ozgina olib kelib novdasiga ulasa changlatishguncha tek ega deyishdi. Olib kelib ulatgandik, men yoqib qoldi. Keyin yerimi qolganini o'sha gilosdan olib kelib yangi navdan qildik. Buni yaxshi tomoni bizi buni Qashqari giloslarga nisbatan yaxshi tomoni 15 kun 20 kun bulardan oldin pishadi. Buni ishlov berishi chillada qilib yuborgansiz, o'g'itlarini hammasini chilla paytda qish chillasida berib qo'yasiz. Bahorda 2 marta sug'orsangiz yo 1 marta suv bilan hali zahar, shirasiga qarshi, qurtiga qarshi, har xil tripslarga qarshi ishlatmas ekansiz. Havo salqin bo'ladi, sovuq bo'ladi. Shunda o'zi sotilib ketar ekan. Ertagi gilos ekan. Hosildorligi qanday bo'ldi? Aytaylik, bir tup meva daraxtidan, aytaylik, gilos daraxtidan qancha hosildorlikka erishdingiz? Hozir endi bizni ko'chatlar yosh, yangi 30 kilodan bo'lyapti. Mana valovoy o'zimizni Qashqari giloslar ham 50 kilogacha qiladi desa, bu 100 kilogacha qilar ekan. Juda qalin qilar ekan. Buni iloji bo'lsa o'sha nimasini topib videolarini olib keltirdim. Turkiyadan nima qilsak, u Amerikani gilosi ekan, Janet degan sort ekan. O'sha yerdan videolarini telefonga tashlashdi, uni bahorda gullarini qirqib tashlab, ozaytirib qilinar ekan. Bo'lmasam juda ko'p sermiya ekan. Ibrohimjon aka, mana shu Janet turidagi gilosni mana aytib o'tyapsizki, internetdan ham ko'rdik, videolarini topdik. Siz odatda internet texnologiyalaridan, aytaylik, YouTube, Telegram kanallaridan qay darajada foydalanib turasiz? O'zingiz bir shaxsiy smartfoningiz orqali foydalanasizmi? Buni kundalik hayotingizda siz qancha vaqt ajratasiz internet texnologiyalarini bunga? foydalanish? Men o'g'limga aytaman, o'g'limga nima qilaman, o'zim telefonda ularga kirishni bilmayman. O'g'limga aytaman, o'g'lim ishlaydi, ishxonasida ham oqtarib, qiziqib topib, mana bunaqa ekan, bunaqa ekan deb menga ko'rsatadi. Qanaqa ishlov berishlarda o'shalardan o'rganadi. Ibrohimjon aka, mana shu avvalo berilgan savollarga javoblaringiz uchun rahmat. Aytingchi, siz mana shu Novkent qishlog'idan ko'p yillardan beri yashaysiz. Mana shu zaminda, shu odamlar bilan doimiy
bir jamoa bo'lib dehqonchilik asrlarini o'rganib o'rgatib kelyapsiz. Sizga bir o'zimni shaxsiy savolim, Novkentni nima uchun yaxshi ko'rasiz? Novkentda shu o'zimizni vatan, havosi toza, iqlimi salqin, o'zimiz tug'ilib o'tgan joy, yonimizda tog'lar. Hamma yo'g'i ma'qulda, havosi toza. Boshqa joylardan kelishi bizga dam olib ketishadi-ku. Biz nimaga yomon ko'ramiz o'zimiz vatanimizni? Novkentning siz yaxshi ko'rgan ikkita asosiy jihatini aytib aytingchi. İkita asosiy. Mana shu sabablari meni Novkentga doim tortib turadi. Novkentni shu jihatlarni men eng asosan yaxshi ko'raman degan jihatlarni aytib bera olasizmi? Birinchisi tug'ilib o'sgan joyim, kindik to'kilgan joy. Ikkinchisi shu aytdim-ku, hamma yo'q yaxshi. Yerga bu yerga Novkent yerga quruq kaltangizni suqib qo'ysiz, 3 yildan keyin meva beradi. Mashinaga qarab hamma asosan dehqonchilik, bog'dorchilik bilan shug'ullanishadi. Mana shu orqasidan biz tirichilik qilamiz. Ibrohimjon aka, mana shu siz tajriba to'playotgan Janet gilosi bo'yicha novkentliklarga qanday maslahat berasiz? Mana bugun siz shu gilosdan yaxshi daromad olyapsiz, lekin ayrim fermerlarimiz bor, biror bir daraxt turidan ko'p yillardan beri parvarish qilayotgan bo'lsa-da yaxshi daromad olishmayapti. Aynan shunday fermerlarimizga, qolgan novkentliklarga siz giloschilik bo'yicha o'zingizni Janet navi bo'yicha nima maslahat berarkan bo'lardingiz? Janet bo'yicha endi nima desam bo'ladi? Yangi bog' qilayotgan bog'bonlar bo'lsa, yo bo'sh yerlari bo'lsa, o'zimizni mana o'zbek gilosiga qo'shimcha qilib bundan eksa ham yomon bo'lmas ekan. U ko'payib ketganda vaqti kelsa Qashqadaryo gilosidan qolib ketadi. Yo arzon bo'lib ketadi, chet elga eksporti yaxshi bo'lmaydi. Mashindan eksa ham endi hali nima deydi? Ikki xil bo'lar ekanda qo'shimcha bo'lib. Bu Janet gilosini payvand usulida ko'paytiriladimi yoki dastlab oddiy gilos ekib, unga ulanib, shunaqa ko'ptak deymizmi yoki payvandlash usulida deymiz? Qanday ko'paytiriladi buni? Misol uchun yangi dehqonchilik qilayotgan bog'bon, aytaylik quruq yer maydoni mavjud. U Janet gilosini bog'ini yaratmoqchi. U dastlab ishni nimadan boshlash kerak? Dastlab shu mana bizga kelib, novdalarni olib ketib, ko'chatchiliklar ko'chat qilyapti. Shundan olib borib ekadi. Lekin yana bitta bog' qilib, katta bog'lari bor, u mevasi siyriroq bo'ladi. Oz qiladi, 3 gektar, 4 gektardan 2 tonna, 3 tonna gilos oladi. Giloslari kattalashgan, katta giloslar. Uni hali ko'parib tashlagani ko'zi qiymaydi. Shularga maslahatim kelib, mana shu biz mana novdandan olib borib, o'sha katta giloslarni birorta tomoniga bittadan bo'lsa ham iskana qilib qo'ysa, bu Janet gilosini nimasi yana changlatish xususiyatiga ega ekan. O'sha bog'i ham bir 10 ta joyiga o'sha mani novdamdan olib borib iskana qilib qo'ysa, hali gullasa 2 yilda 1 yilda shu bilan o'shani bog'i ham quyib gilos qiladigan bo'lar ekan. Menga yoqqan tarafidan bitta tomoni shu bu changlatishda yegan. Mana bultur 400 qish sovuq kelib asalarlarimiz, changlatib asalarimiz ko'p qirilib ketdi. Ana shuning uchun ko'p o'zimizdek bog'lar ham siyrak bo'lib qoldi. Mana o'zim bog'imdagi mana ozgina 50 sotik menda ham o'sha nima bor? O'zbek gilosi bor, Qashqadaryo gilosi bor. Ular ham quyib bo'ldi, sababi ali gilosdan changladi. Yonimda bor edi bog'lar, yaqin atrofdagilar yaxshi qildi. Demak, bu Janet gilosini changlatuvchilik xususiyati ham yuqori ekan. Yuqori ekan. Rahmat Ibrohimjon aka, biz bilan tajribalaringiz, o'zi dehqonchilikdagi asrorlaringiz va mana shu nokutniklarga bergan qimmatli maslahatlaringiz. Eng asosiysi bizning intervyu uchun ajratgan vaqtingiz uchun sizga katta minnatdorchilik bildiramiz. Ishlaringizda muvaffaqiyat yor bo'lsin, dehqonchiligingizga baraka tilab qolamiz. Rahmat. Sizga ham rahmat.